بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب مزار مزعود الله سبحانه وتعالى يحمد سمول البوسن وسيبل سيم لي muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga ko'p salovatlar va salomlar bo'lsin muhammad solih najid zaif iymonni ko'rinishi degan kitoblarini o'qiyotgan edik mana shu kitobdan iymonni zaiflashlik alomatlarini o'rganayotgan edik iymonni zaif ekanligiga alomatlardan oldingi darslarda to'rttasini o'rgandik inshaolloh bugun beshinchisini o'rganamiz beshinchisi qalb <coughs> torayib ketishligi odamni ichi torayib ketishligi iching tormi deb aytiladi-ku, shunga o'xshash odam siqilib ichi tor bo'lib ketishligi va mijozi o'zgarishligi va tabiati xarakteri og'ir bo'lib qolishligi Hatta thiqlan kabiran sari'at tadajjuri min adna <laughs> hattoki bu shunday holatga keladiki o'sha şey insonda bir og'ir yuk bordek uni ustida og'ir yuk bor uni ezib turgan uni bukib turgan uni harakatdan bu to'xtatib turadi qalbi torayib ketadi tabiati og'irlashib ketadi mijozi o'zgarib ketadi mana bu iymonni zaifligini alomatlaridir va inson tezda bir atrofida bo'layotgan narsalardan tezda bezovta bo'ladigan va ozgina kichkina narsalardan ham uf deb uf tortadigan siqiladigan eziladigan bo'lib qoladi va atrofdagi insonlarni tasarruflaridan harakatlaridan qilayotgan ishlaridan u o'zida ichida bir torlikni tanglikni seza boshlaydi va kechirishligi odamlar haqida kechirimli bo'lishligi bu insondan ketib qoladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana aytganlarki hadisda nabiy sallallohu alayhi vasallam al al bi as sabru sollallohu samaha rasululloh sollallohu alayhi vasallam iymonni sifatlaganlar iymon sabr qilishlik va samaha kechirimlik bo'lishlik deganlar ya'ni iymonlik bo'lgan mo'min odam sabrli bo'ladi sabr qiladi atrofidagi bo'layotgan narsalarga sabr qiladi odamlarni noto'g'ri ishlariga xatolariga sabr qiladi bu narsalarga tezda jazavaga tushib qiynanib uf tortib qalbi torayib ichi og'rib yomon holatga tushmaydi tabiati o'zgarib og'ir tabiatli bo'lib qolib bunaqa holatlarga mo'min odam tushmaydi chunki uning iymoni sabrni talab qiladi va samaha va kechirimli bo'lishlik rasululloh sollallohu alayhi vassallamni o'zlarini hayotlariga biz qaraydigan bo'lsak rasululloh sallallohu alayhi vassallam juda kechirimli inson bo'lganlar to'g'ri alloh taoloni hurmatlari poymol qilganda rasulullohni oldini to'suvchi bo'lmagan rasululloh g'azab qilganlar rasulullohni achchiqlari kelgan lekin rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarni qilayotgan ishlaridan qilayotgan tasarrufotlaridan rasululloh sollollohu alayhi vassallam ichlari torayib yomon holatga tushib tabiatlari og'ir <laughs> bo'lib u kishini mijozlari o'zgarib yomon holatga rasululloh tushib qolmagan balki odamlarni o'sha holatiga qarab turib o'zini holatiga qarab turib ular bilan muomala qilganlar <laughs> johilni holatini to'g'ri qabul qilganlar <laughs> yosh bolalarni holatini ayollar <laughs> va hokazo odamlarni o'sha har xil turli xil holatlarini rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiroyli qabul qilib ularga chiroyli yechimni berganlar chunki insonlar har xil bo'ladi insonlarni bir xil hech kim qila olmaydi turli xil insonlar ularni mana barmoq izlari qo'llarini barmoq izlari turli xil bo'lgandek hamma insonni tabiati xarakteri mijozi turli xil bo'ladi demak odam o'sha şey, insonlarni turli xil holatini qabul qila oladigan yani bo'lishlik kerak uni ko'tara oladigan bo'lishlik kerak va o'shanga yarasha muomala qilishlik kerak rasulullohni xususiyatlaridan mana shu narsa bo'lgan ya'ni kechirimli bo'lganlari samaha bu kechirimli bo'lishlik inson kechirimli bo'ladi inson qabul qiluvchi bo'ladi inson odamlarni qilayotgan ishlariga ko'z yumuvchi bo'ladi va yana rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'minni sifatlaganlarki aoi mana ma la e, bu so'zlar bilan mu'minni sifatlab aytganlarki, al-mu'minu ma'laf. la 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 fi man yu'laf aytganlarkideganlar bu hadisni imom ahmad rahimahulloh rivoyat qilganlar val hakim val Bayhaqi va e, imom Ahmadning mustatlarini tahqiq qiluvchilar bu hadisni hasan deb aytgan hadisda to'g'ri ulamolarni muhaddis ulamolarni orasida xilof bor ya'ni ba'zilar hasan deb hujjat e, o'sha darajasiga chiqargan bu hadisni ba'zilar hujjat darajasiga chiqarmagan zaif deb hadisni aytgan al muhim rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu hadisda aytganlarki mo'min odam ulfatlanuvchi bo'ladi ya'ni mo'min odam do'stlashuvchi bo'ladi ya'ni odamlarni har xil holatlarini qabul qiluvchi bo'ladi qabul qiluvchi albatta xato bo'ladigan bo'lsa e, noto'g'ri ish bo'ladigan bo'lsa munkar bo'ladigan bo'lsa masiyat bo'ladigan bo'lsa albatta bu narsani nima qiladi isloh qilishlik uchun harakat qiladi mo'min odam hech qachon qilinayotgan yomonliklarga masiyatlarga gunohlarga ko'z yumib ketmaydi balki hikmat bilan chiroyli uslubda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni uslublarida o'sha şey munkarni nima qiladi inkor qiladi chunki munkarni inkor qilishlikda yomonlikni odamlardan ketkazishlikda bu narsalarni to'g'irlashlikda odamlarga bo'lgan yaxshilik bor odamlarga bo'lgan yaxshilik bor ummat ya'ni ummatni yaxshiligi ummat munkarni inkor qilishligida shuning uchun alloh taolo kuntum xoyro ummati sizlar eng yaxshi ummat bo'ldilarinde qarang Uh, bu ummatni yaxshiligi nimada oyatni ta'muruna bil kuntum ummatin ukhrijat insonlarga chiqarilgan eng yaxshi ummat bo'ldilaring ya'ni qarang ummat yaxshi bo'lishligi nimaga bog'liq ta'muruna bil va tanhauna munkar bog'liqunarma'rufga buyuriysizlar ya'ni yaxshilikka chaqirasizlar odamlarni odamlarni to'g'ri yo'lga chaqirasizlar adolatga chaqirasizlar zulmga qarshi bo'lasizlar zolimga qarshi bo'lasizlar ya'ni zolimga qarshi bo'lishlik ham u zolimga bo'lgan yaxshilik chunki u mana bu zulmi bilan nimaga ketadi bu mana bu zulmi bilan alloh taoloni azobiga qarab ketadi halok bo'ladi baxtsiz bo'ladi unga balo keladi mana bu zulm shuning uchun zulmga qarshi bo'lasizlar adolatni odamlarga yetkazasizlar ta'muruna bil ma'ruf va va anil munkar munkardan demak qarang ummatni yaxshiligi nimaga bog'liq ma'rufga buyurishlikka va munkardan qaytarishlikka bog'liq musulmon odam shunday bo'ladi u do'stlashuvchi bo'ladi u odamlarning holatini qabul qiluvchi bo'ladi ko'taruvchi bo'ladi har xil xarakterdagi odamlarni to'g'ri tushunuvchi bo'ladi la la ya'laf yu yu'laf. hadisni davomida endi ulfatlanmaydigan do'stlashmaydigan odamlarni holatiga kirishib keta olmaydigan odatlana olmaydigan odam va odatlantirilmaydigan do'stlashtirilmaydigan odamda yaxshilik yo'q degan yaxshilik yo'q ya'ni undan yaxshilik ko'tarilib ketadi Odamlarda albatta holatini ko'rib ularning holatini o'rganib ularni o'sha holatiga qarab turib odamlar bilan chiroyli muomala qilasiz endi mana shunday bo'lmaslik ya'ni qalbi tor ichi tor bo'lishlik tabiati og'ir bo'lishlik odamlarni holatidan kichkina qilgan ishidan uf deb turib uf tortishlik va odamlarni qilayotgan ishlarini ko'tara olmaslik tezda o'sha bezovta bo'lishlik jazavaga tushishlik odamlarni holatida bu iymonni zaif ekanligiga dalolat qiladi mana bu narsani mo'min odam o'rganib turib o'zida agar bunaqangi xususiyat bo'ladigan bo'lsa bu narsani nima qilishlik kerak to'g'irlashlik kerak vallohu alam